Derske kirdingiz va bolalar to'polon qilyapti, shovqin qilyapti. Siz bolalarni darsga qaratib olishingiz kerak. Va qo'lingizda bor yo'g'i mel bor. Masalan, va doskaga siz 3ta, 4ta, 5ta, 6ta, 7ta katakni chizdingiz. Bolalar hayron bo'lib turishibdi. 3ta katak, 4ta katak, 5, 6, 7ta. Xo'p, nechta katak chizdim? Qaranglar, desiz aytishadi. 5ta katak, 3tali, 4tali, 5tali, 6tali, 7tali. Zo'r. Hozir sizga topshiriq. Bundan oldingi darsimizni yodga olasiz va mana shu oldingi darsimizda biz ishlatgan 3ta, 4ta, 5ta, 6ta, 7ta harfli so'zni toping. Qani kim birinchi bo'lib o'tgan darsda yoki bundan oldingi darsda biz ishlatgan so'zlarni topa olar ekan daftariga. Qani boshladik deb topshiriqni bering. Bolalar to'polon qilib o'tirgan oxirgi partadagi bolangiz ham daftarini ochib bundan oldingi darsda ishlatgan kitobingizni ochadi, daftarini ochadi va kitobda daftarda so'zlarni titkilab 3tali, 4tali, 5tali, 6tali, 7tali harfli so'zlarni topadi, daftarga yozadi. Birinchidan bolalar jim bo'lishadi, ikkinchidan bolalarni darsga qiziqtirasiz, uchinchidan bundan oldingi darsni yana bir marotaba xotirasida tiklashga harakat qiladi, to'rtinchidan o'sha darsdagi muhim kalit so'zlarni yodiga oladi, beshinchidan bu so'zlarni to'g'ri yoza olish ko'nikmasi paydo bo'ladi, oltinchidan esa bolalarni o'qittirganingizda, masalan 3ta 4ta bolani eshitamiz dedingiz, sharh bermang, tez-tez o'qing de. Masalan, bola aytishi mumkin, ona, bola, kitob, ya'ni oldingi darsda ishlatilgan so'zlar de, aytadi. Zo'r, barakalla. Endi Akrom sen o'qida deysiz. U o'qida, Gulbahor sen o'qi va bunda bolalar o'qiyotgan paytda boshqa bolalar xayoliga kelmagan, xotirasidan ko'tarilgan hattoki so'zlarni yana yodiga olishadi. Voy, men nimaga uni eslolmadim? Har qatta mana shu so'zni ham o'tdik-ku buni oldingi darsda deb, yana ham mavzuingizni mustahkamlab olishiga yordam beradi. Bu metod 3-4 daqiqa vaqt oladi, lekin eng so'nggi partada o'tirgan bolani ham bu imkoniyat orqali mavzuni mustahkamlashga yordam beradi.